Salom do'stlar, mana bugungi meni abzorimda Spark olamiz. Qani, boshladik. Her bir azonda aytganda bu mashinani kuzovidan boshlayman. Bu mashin kuzovi A klassdagi kuzov. Buni boshidan oxirigacha 3600 mm, ya'ni 3.6 metr deymizda. Endi Matizdan salgina uzunroq. Bunaqasiga. Bunaqasiga esa shu 1-1.5 metr bo'ladi. Buni kuzovi hatchback kuzovda. A klass bo'lgani uchun hatchbackda 5 ta eshigi bor, xuddi Matiz tikornikidek. İkita aldın, ikita orta, orta bagajcığım işik. Bana oldu optikasını aytaman bunu sileceğim. Bana oldu optikası juda katta farakliyim. Bana oldu optikası. Bu maşın neyinde kanday hazır. Bu maşın yüzünde karaya demişler çıkarılgın. O asıl kim çıkışı Amerika'da bu gancı bunu. O zaman bana injinerle çizgen ki bu maşın çizilerdi ki bunu işlep çıkarıştan aldım. Bu maşın da oldu, orkası karagende juda katta da. Hazır mesleke bunu. O'zim aktyor va litsera kursdan ko'rsataman qanaqaligini. Oldi mashinni oldini chizib boshlaganda menimcha endi o'zim fikrim aytibman, aniq unaqa emasdi. Oldini shu chizib boshlagan, kattaroq bo'lib chizilgandagini mashin orqasi kelib kichkina nimaqasi ketib qolgan, xuddi o'qdi, mana pistolet o'qi borku, xuddi shuni chappasida mana bunaqasidan ki orqasi mundayroq ketgan. Gazelda chappasi desam bo'ladi-da. Gazelda oldi uchkurki, orqasi kattaroq, bunda oldi kattaroq, orqasi kichkinaroq ketgan. Yana nimasini aytay, buni sizlarga buni. Mana reshotkasi. Oldingi optikada shu mana laboy qilingan, juda mana pastroq ketgan laboy mana. Juda pasayib ketgan. Hozir endi sizlarga buni bitta aylantirib kuzovini ko'rsatdim. Mana bolalar, boy aytganimda hozir kuzovni ko'rsatyapman sizlarga. Mana bu boshlanishdan oxirigacha 3.5 metr. Endi mana qaranglar. Boshini oldi ko'rinib turibdiki, sal kattaroq, mana orqasi kichkinaroq. Endi qaranglar. Hozir qo'lim bilan mana mashinaning orqa tarafini shunday yopaman. Orqasini ko'rmagan odamga xuddi buni oldi bir mikroavtobusga o'xshaydi. Bir orqasini ko'rmagan bir katta bir Captiva'ga o'xshash mashina deb o'ylaydi. Mana orqasini ham ko'rasiz, orqasi hatchback kichkina mashinaga o'xshab ketadi. Shunaqa qilib yasalgan. Mana buni sizlarga orqasini ko'rsataman. Mana Mers difuzorlar qo'yilgan. O'tkazar Matiz testida bu difuzor ismiga kelmadi. Ana, nuvalar. Stiklachi stinjellar. Mana mana bunaqa dopolnitelniy spoiler qo'yilgan. Mana zadniy optikasi, stoplar o'ziniki. Mana mashinaga 15 diska qo'yilgan. Mana o'zidan ko'rishingiz mumkin-da, mana oldi. Orqasi mana yopib tursak ham, oldi xuddi bir katta mashinadek ko'rinadi mana. Mana oldin ko'rsataman. Ko'rganingizda oldi katta mashinaga o'xshaydi, mana orqasini ko'rmaganda. Endi orqasini ko'rsak. Mana orqasi mana kichkinaroq ketganda, uskilashib ketgan. Mana ustidan ko'ringlar mana. Kichkina bo'lib, boshingina uski boshlanib, shiroki bo'lib ketgan. Mana qanday mashina bu mashinada sizlarga podveska haqida gapirib beraman. Bu mashinada podveskasi har bir GM'nikida aytganimdek o'zi yotam bo'lib ketdi sizlarga menga bir xil. Oldi Macpherson, orqasi balkada. Bayon balon qo'ygan Continental 15 radiusdagi 195 ga 55 ga radiusi 15 balon qo'yilgan. Disk o'ziniki emas, litiy diskka qo'yilgan. Tormizi buni orqasi barabanli tormizda, oldi esa disk bet olimizda. Endi tormizlarni aytadigan bo'lsam, hozir sizlarga buni avtomatini tormizi bilan mexanikadagi tormizi farq qiladi. Avtomatdagi tormizi mexanikaga qaraganda zerskiroq ishlaydi, juda kuchli ishlaydi buni tormizi. Lekin atak mexanika bo'lganda ham bu Sparkni tormizi bo'lmaydi. Endi Matiz tikodan keyin zerskiroq ishlaydi buni tormizi. Hozir endi sizlarga buni boshqa rakursdan podveskalarning tormizini ko'rsataman. Tak, mana. Mashinada orqasi nimasi barabanli tormoz, mana pruzina amortizatorda bu orqa podveskasi edi. Mana bu oldi disk tormozda. Mana bu podveskani oldi ko'rinishidagi podveska. Mana
Tanıb olar endi men sizlarga bu mashinada bagajligini ko'rsatib beraman. Mana orqa orqasi optikasi haqida ham ozgina gapirib o'tib ketay. Mana isitma qo'yilgan faralar, labvoy kichkina labi bo'yicha, mana zadniy nimalar, stiklopadli nimalar, stiklochistitelar, Spark LT yozilgan. Chevrolet'dagi mana Mercedes style difuzor qo'yilgan. Nimalar bilan? Vixlapi buni. Vixlapi bu tarafda ekan, xuddi nimanikida, matsizlikida. Qani bagajni ko'rsatsangiz. Tak, mana buni bagajligi 170 litrli bagajnik. Agar spinkani spinka turgan holda 170 litr. Mana sizlarga qo'limni ko'rsataman. Endi bu ham shu nimanikida, Matiz, Tico, Sparklarki bir xil. Klassi bir xil bo'lgani uchun bu bagajnik ham xuddi shunday. Mashinamiz ko'rib turganlaringdek metan nimada? Benzinda, metanda emas, adashib ketdim. Sabufer qo'ysalaring bo'ladi. Mana o'zi zavodskoy polkaga 2 ta nimalar, kendo kolonkalar qo'y, kendo. Qarachi kolonkalar qo'yilgan dabavishni polkani o'ziga. A tak mana zavodskoylar bu yoqda bo'ladi. 170 litr hajm bagajnik. Buni ham orqa spinkasi yotadi. Undan keyin bizda 1000 litrlarga yetsa kerak. Endi ungacha yetib yoki undan ziyodroq bo'ladi. Spinka yotgandan keyin bagajnik shu mana. Shuncha bizda yarimi shu Matizdagi dedi. Buni primerni o'zlari qo'llasa. Mana gaz liftni o'zi zavodskoyda o'zi ochiladi. Bagajlik haqida qisqacha shu. Qani endi men sizlarga bu mashinada nimasini, motorini haqida gapirib beraman. Buni motori 1.2 lik 16 ta klapanli motor. Endi bu motorda ham xuddi Nexia 1.6 day распределительный вал 2 ta, taqsimlovchi vali 2 ta, ustida 2 ta taqsimlovchi val. 4 talik silindr, har bir silindrga 4 tadan klapan ketadi-da, 2 ta chiqaruvchi, 2 ta kirgizuvchi. 2 ta chiqaradi, 2 ta chiqish, 2 ta kirish, 2 ta chiqish, 4 ta klapan ketadi. Nexia 1.6 da 2 ta klapan 3000 oborotgacha ishlamay turadi, 100 km soatgacha. Bunda ham shunday bo'lsa kerak. 2 ta klapan shahar ichida yurganda ishlamaydi. O'zi danligiga chiqqandan keyin oboroti o'zi 3000 ni oshib boshlagandan keyin yana 2 ta klapan ishga tushadi. Bu mashinamiz pasport bo'yicha 12.6 sekundda 0 dan 100 gacha deb aytilgan. 12 sekundda 100 gacha chiqadi xullas. Bu mashinamiz tak shaharda ichiga yuradigan bo'lsa, hozir mana shofirimiz aytayapti. 10 litr 100 ga deyapti. 100 km ga 10 litr asfalt qiladi deyapti. Endi o'zingiz shunga qarab hisoblab olasiz. Danligiga esa 5 litr. Pastor bo'yicha 5.5 aytilgan. Endi special tikl aytaman. Aralash bo'lsa agar shu 5, 6, 7 litrlargacha rasot qiladi. Agar ham danli ham shahar ichida yursangiz. 1.2 lik aytganimda buni ot kuchi 82 talik, 82 ta o'zbekcha ot kuchi bor. Rasxodini aytdim. Krutyashchi momenti esa, aylantiruvchi momenti esa 162 mi de? Adashmasam 162 krutyashchi momenti. Shu motor haqida qisqacha shu. Yo'q, qani do'stlar, endi mashinani sizlarga haydab ko'rsataman. Avzatimdan xavfsizlik kamarini taqamiz. O'zimda ashyolarni aytib beraman sizlarga. Mashinani aytganimdek bo'yi benzinda. Tormozini ham aytdim. Bu avtomat korobkada sizning tormozi Sparkda mexanikasiga qaraganda kuchsizroq bo'ladi. Nima uchunligi, bu sababini bilmadim. Tormozni aytganimda oldi diskli, orqasi barabanli tormozda. Korobka 5 talik. 12 sekundda 100 ga chiqadi. Mana meni bo'yim 1.70 bo'yim, mana qo'lim nimasi turishi. Mashinada airbag faqat rul bilan bu tarafta var. 2 ta airbag mashinada o'rnatilgan. Endi bu narsa bo'lganda ham shu airbaglar qaradi. Bu faqat remen bezapasnost emas. Buni qo'yilgan. Men abzorni bakoylarni aytaman sizlarga. Juda katta u mashinada bakoyi. O'ziga nisbatan katta qilingan. Shu uchun bu pluslardan bittasi. Ko'rinish yaxshi bo'ladi. Mashin boya aytganda injektorli motor. Endi Sparkda shu o'zini kuzoviga bu 1.2 lik motor, 1.2 lik motor katta. 6400 oborotgacha, 6400 oborotgacha aylantiradi shu motorda. Kurchash momenti aytdim 160.
12 sekundda 100 ga chiqadi. Bu maşını mesela şumkasına hiç işinden çıktı. Hazır oyunu açıp bence sal şum var. Eğer oyundalar turlifle geçe yapılsa maşın şumkası küçülür maşındır. Şum önce önce kırmaydı salonga. Bu eskala işlerinin kurası hazır kalıplarını yapınız. Karnayım ben sitafordan bu maşında yürüyüşünü kuramız. Ya barut geçemene ikinci skorsta 60 kilometre geçe çıktık. Şahane çıga şu uzun dinamikası yeterdi. Kanbolar indi mesleğe bu maşında numarasını kurdu tamam salon kısmını kurdu tamam kurtulganlar indi bana bu salonu indi primerine bunu gabaritini kança alık desem bana şu matiz bilen bir hılrok desem buladı da matiz bilen şunday man orqa oldi paneli. Menga bu matizda bu yoqadigan tarafi xuddi matizda aytganimdek mana buni ham labvoygacha mana qo'l hali bor. Endi uzoqroqda tegadi. Mana spark qo'yilgan, endi mana spark rol o'ziniki. Mana tablochasi zavodskoy tabloda. Mashinam 3-chi pozitsiyaga o'xshaydi. Mana bu yerlari qizil bu zavodskoy zavoddan shunday chiqqan. O'sha yerlar qizil bo'lsa endi tipa 3-chi pozitsiya deyilar ekan. Mashinamiz mexanikada 5-talik korobkada. Endi bu maşının motoru iç hazır unvanı motoru da ko'rsatdim agan olganda ko'rsataman sizlarga torpedani tagida deb hisoblasagan bo'ladi da mana masalan mana shu mashin bo'lsa mana shu mashinni motor o'rtasida deymiz da o'rtasida deb olamiz shunaqa yasalganda endi tipa boya kuzovni tushuntirgandan keyin bu nima motori mana shu o'rtaroqda korobkasi ham shu motorga yaqin bo'ladi oldindan emas da shuning uchun ham o'ylaymanki shu mashinni tormoz berishi ham shunga qarab o'rtaroqda bo'lgani uchun vazni o'rtaga og'irlik o'rtaga tushgani uchun oldi bu balon ham yaxshi tormoz beradi. Shuning uchun spark tormozi yaxshi deb o'ylayman. Ha, patolog qilingan bu dababishni o'zi tuning qilingan. Ustiga alikantara tortilgan. Va bunlar mana nima qo'yilgan? Zadniy vid oynasi. Bu menimcha zavodda emas, u dababishni qo'yilgan. Mana mejikar qo'yilgan ekan. Man o'rtasida bu upravleniya klimatlari magnitolacha qo'yilgan o'ziniki hech qanaqa lishli narsa yo'q. Mana oldinda ikkita nima? Kolonkalar, keyin mana difuzorlar. Hozir endi istagan bu birinchi boshqa apperlitsa ko'rsataman. Mana oyni hozir istagan buni apperlitsa ko'rsataman, mana dirna obshivkasi. Mana primerni mana shundayda men bo'yim 1.70, mana shunday o'tasizlar mana 1.70 dagi nima? Mana bu qizil qilingan bu degan 3-chi pozitsiyada mana da bu nimalar stiklopodyomniklar to'rttalasiniki ham mana qo'l mana shunday qo'yiladi qo'yilgandan keyin mana stiklopodyomniklar sal pastroqda mana tekis emas mana sal pasayibroq ketgan mana shunday qilib ochib yopasizlar mana rul qo'yilgan spark o'ziniki hech qanaqa boshqa emas spark o'zini ruli mana tablos qo'yilgan 180 gacha taxometr mana shu yerda mana shunday qismchada taxometr hozir men sizlarga ko'rsataman buni mana birdan 7000 gacha ko'rsatyapti mana shunday buni tablochasi taxometr shu yerda kompyuterni ko'rsatadi men mana shu mashinani tablosini Camaro'nikiga amerikanskiy mashina Camaro Chevrolet Camaro'nikiga o'xshatdim mana bunaqa difuzorlar qo'yilgan qo'yilmagan o'ziniki zavodskoyda Mercedes'nikiga o'zgartirsa bo'ladi bez problem joyiga tushadi mana oldinda kolonkalar o'ziniki zavodskoy mana bunaqa kovrik tashlangan ustiga дополнительный mana bu zadniy nima qaraydigan oyna так paneli mana shunaqada mana bu pedallar mana shunday o'tirasizda gaz bosishlar mana shunday cho'zibroq sizlarga his qilishlaring uchun ko'rsatyapman так mana buni panelida o'rtada mana magnitolachasi upravleniyasi o'rtada avareyka mana bu yerda nima поворотникдики, дальний ближний, бу тараф ниманики, дворниклардики. Мана бу крутилкаси 4000 4тагача позициясы, булар энди ойнага, оёққа, уларни биласизлар, управление климатом. Мана ўртадаги бари, мана 2та подстаканникда 5тали коробка речак, узун қилинган, лекин мана автоматда адашмасам сал қалтироқ бўлса керак.
Bu mana mana shu bardan Spark'ni barini mana shu o'rtadagi mana shu barini Tico'ga ham Matiz'ga ham o'rnatsa bo'ladi, o'zingiz dополнительно sotib olib o'rnatasiz. Qizilligini aytdim, 3-chi pozitsiyani ikki qo'yilgan, lekin nimagadir aftdan o'tmas ekan, bu menimcha dополнительно o'zi qo'yilgan. Mana bu yondagi stiklopodyomlik tiki, mana Spark yozuvida, mana eshik ochiladi. Mana bu yerga bitta baklashka kitadigan joy bor ekan, mana karmashka. Karmashka bu yerda ham karmashka bor. Mana mana bu yerda keyin nimasi buni kichkina mini barda chokcha. Moshin mana patolog boy aytgan dedi, nima qilingan? Alikantar. Ushlagichi. Nima? Nimaga bo'yin uchun qo'yilgan? Mana sentralni bar. Oldi qismi shu mana bu orqasida. Orqasi 3 kishilik. 3 kishilik joy qilingan. Menga Spark yoqadigan joyi mana. Hozir bunday qaraganingizda o'rtadagi mana bu joy bor-ku. Mana ikkita nimani o'rtasida nima qilingan? Unda ishib chiqqan joyi yo'q. Shunda Poltix qilingan. Matizda ham, Tico'da ham, Nexus 1 ko'p mashinalarda Poltix emas. Bu mashinada lekin ana shu o'rtadagi pol ham Tix qilingan, mana shunday bir xil Tix'ga ketgan. Boshqa mashinalarda endi nima uchun de qilingan bilmadim. Zadnyi reduktor bu yo'q, lekin pol ana shunaqa qilingan. Shu airbag bor mashinada, bitta rulda, keyin bitta passajerskida mana airbag. Так, mana endi mashinada orqasini ko'rsataman sizlarga. Mana orqasidagi paneldagi eshikdagi mana stiklopodyomnik oshadigan mana mashina qilingan, mana orqasidagi joyi mana mana shuncha kesilmagan. Mana boya aytgandek o'rtadagi mana o'rtasi tekis, mana hech qanaqa bunday ishib chiqqan joy yo'q mana shu yerda. Mana o'zim o'tirgandan keyin mana o'zim o'tirdim, mana oldinga yana ozgina joy bor. Lekin bu sezinga oldinroq turibdi. Oldinroq turgancha mana ozgina joy bor. Aslida o'zi mana mana shunchalar joy bo'ladi o'tirgandan keyin. Mana orqa qismi, ushlagichlar. Mana bu bar qo'yilgancha mana bu yerda podstakannik o'zi aslida bor. Sabab bo'yicha bu bar qo'yilgancha u podstakannik ham yopilgan. Mana orqasida ikkita kolonkalar dapamishni qo'yilgan. Mana bu zadni stop. Stopimiz bosganda orqasi yonadi. Mana orqasi o'zining xususiyatlari uchun mana bir kishi o'tirdim, ya'ni 2 kishiga mana joy bor. Sentralni barda mana hech qanaqa bar yo'q, o'rtada spinkalar yotadi. Mana bu yerda nimasi bor, ko'tarilasiz. Mana yotadi. Bu tarafi ham tushunday. Buni berdim deb ko'targich bor, mana ko'tarasiz. Yotadi, keyin avion bagajligi ham kattaradi. Mana o'zingiz ko'ringlar. Yana joyga qaytarib qo'yaverasiz. Orqasi mana ko'rinish mana shunday. Mana endi shu bilan bugungi obzorim Spark'ga tugadi. Hammasi yoqdi degan umiddaman. Like, podpisatsiyani bosasizlar, kommentariyaga yozinglar. Keyingi obzorda qaysi mavsumni ko'rmoqchi bo'lganlaringiz kommentariyaga yozsalaring, keyingi obzorlarda bo'ladi. Shu bugungi obzorimiz Spark haqida bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.